Hozirgina men 3 xil o'zim ichayotgan va farzandim uchun ichirayotgan choylarimdan bittadan damlab oldim. Va sizlarga shuni ko'rsatib bermoqchiman. Mana bu birinchi choyimiz, bu ayollar garmoniyasi choyi hisoblanadi. Va bu ayollar garmoniyasi choyi mana bunaqa korobkada bo'ladi. Ichida 30ta paketik bo'ladi va siz buni 2 mahal mana shunaqa bittadan 250 milli qaynagan suvga solib damlab ichishingiz kerak bo'ladi. Sizlarda ham shunaqa holat bo'lganmi? Hayz sikli o'zgarib turadi. Bir xil vaqtda hayz kelmaydi yoki og'riqlar bilan o'tadi va yoki umuman kelmasligi ham mumkin, oylab kelmasligi mumkin. Mana shunaqa nojo'ya holatlar bo'lmasligi uchun aynan mana shu choydan ichib turish kerak. Bu choyimizning narxi juda ham arzon va mahsulotimiz Rossiyaniki hisoblanib, tabiiy giyohlardan tayyorlangan. Keyingi choyimiz esa bu farzandim uchun damlab olgan choyimiz, bu komfortni pishivaryanie nomer 5 choyimiz. Bu choyimiz aynan farzandlar qiynalmasdan ichishi uchun, ya'ni bilasizlarki, farzandlarimiz har xil choylarni ham giyohlarni ham ichavermaydi, lekin bu choyimiz nejniy, приятный hidiga ega va bemalol xarxasha qilmay ichishadi. Bu bolalarda ovqatdan keyin berish kerak, ya'ni bu ovqat hazm bo'lishini osonlashtiradi. Va albatta gijja tozalov paytida biz aynan mana shu choydan beramiz. Oson qiynalmasdan o'sha kechalardan xalos bo'lish uchun ham qo'shimcha mana shu choydan tavsiya qilamiz. Bu ham xuddi shunaqa paketiklar, 30ta paketdan iborat. Kuniga 2 mahal mana shunaqa 1 stakan qaynagan suvga solib damlab ichirishimiz kerak bo'ladi. Va navbatdagi choyimiz bu, mana yarim choynak qilib damlab oldim. Bu choyimiz очищение и дренаж choyi hisoblanadi. Bilasizlarki, bizning organizmimizda kerakmas bo'lgan toksinlar juda ham ko'p va zararli hisoblanadi. Aynan mana shunaqa toksinlardan qutulishimiz uchun mana shu choy bizga yordamga keladi. Bu choyimiz organizmni juda ham zo'r qilib tozalab beradi. Mazasi sal achchiqroq, lekin ichsa bo'ladi. Men o'zim qiynalmasdan ichaman. Endi salomatligimiz uchun bu choy foydali bo'lgandan keyin bemalol qo'rqmasdan ichishimiz kerak. Bu choylarimizni narxlari albatta juda ham arzon, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Choyni damlaganimga hali ko'p bo'lgani yo'q, lekin ko'rayotganingizdek qanchalik yetkazib bera olaman kamerada. Juda ham qip qizarib ketyapti mana. Va mana bu choyimiz ham, mana rangini qarang. Qanaqa zo'r. Aynan achchiq achchiq choy ichishni yaxshi ko'radiganlar mana shu choylardan damlab ichishsa juda ham mazza qilishadi. Salomatligimiz uchun shunaqa shifobaxsh choylardan ichib turishimiz kerak. Kuniga kamida 2 mahal. Mana shunaqa 1 stakandan iliq holida ichamiz. Sizlar bilan esa har doimgidek Cyberim Wellness kompaniyasi lideri Kamola Haydarova bo'ldi. Like va podpiskani bosib qo'yish eslaringizdan chiqmasin.